Uyghur öy taamlari kanalıma hoş geldiniz. Bugün tanıştırmakçı bolgan tamaqımız şogürüş. Şogürüş odatda atiyaz ve küz fasllarydagi qurg'oq havolarda iste'mol qilishga uyg'un bo'lgan nihoyat quvvatlik, yeyishlik, yenik tamoqlarimizdan biri. Bo'libmi cho'nglar, bolalar va kasallar uchun shifoliq tamoqlarimizdan biridir. Avval qozonga ustixonliq go'sht selib, 2 litr atrofida suv quyib qaynatib, sho'rpa tayyorlaymiz. Suv qaynag'ıcı bo'lgan arliqda kerakli ko'ktatlarni bu shaklda ushoq to'g'rab tayyor qilib olamiz. Yoqtirishingizga asosan sho'girishning tabiatiga mos ko'ktatlarni qo'shsangiz bo'ldi. Men bugun pomidor, piyoz, baranga, qizilmush, ko'kmush, no'qut, ko'kburchaq, sabzi qatorliq ko'ktatlarni to'g'rab tayyor qilib oldim. Sho'rpani odatda normal o'tda asta-asta qaynatamiz. Qaynash jarayonida yuziga chiqqan ko'pikchalarni davomli suzib turamiz. Sho'rpani normal o'tda asta-asta qaynatganligimiz uchun ko'pikchalar davomli hosil bo'lib turdi. Bu jarayonda ko'pikchalar butunlay tukkanga qadar davomli suzib turamiz. Sho'rpani yuqori o'tda tez qaynatishdan saqlaning. Agar yuqori o'tda tez qaynatilsa, ko'pikchalar sho'rpa suyiga aralashib, sho'rpa suyi dog' holati bo'lib qoldi. Bu ham tomoqning ta'miga ta'sir ko'rsatadi. Yuziga chiqqan ko'pikchalarni pokiz suzib tugatgandan keyin sho'rpaga piyoz, pomidor va pomidor qiyamini qo'shib biroz qaynatamiz. Ondan tuz va sirka qo'shamiz. Sho'rpa qaynab pomidor biroz ezilgandan keyin qolgan ko'ktatlarni qo'shamiz. Ko'kmush, qizilmush, sabzi, baranga yoki turib qo'shsak bo'ladi. Sho'rpa qaynashga boshlaganda oldin yuvib pokizlab tayyor qilib olgan yarim stakan guruchni selib aralashtiramiz. Ustixonliq go'shtlarni suzib ilib, go'shtini kesib parchalab qayta sho'rpa qo'shamiz. Bu mashg'ulotni guruchni selishdan burun qilsangiz texmi yaxshi. Ondan ko'kburchaq, no'qut va kesib chiqarib tayyor qilib olgan go'shtimizni qo'shib, guruchlar butunlay pishganga qadar qaynatamiz. Qaynab guruchlar tamoman pishganda yuziga palak yoki oshko'k qo'shib, tuz ta'mini tanglab iste'mol qilsak bo'ladi. O'zingiz yoqtirgan shu guruchning quyuqligi bo'yicha guruchning miqdorini tanlasangiz bo'ldi. Bu miqdorda taxminan 4 kishilik atrofida shu guruch tayyor bo'ldi. Agar tamoq risolalarimni yoqtirgan bo'lsangiz, kanalimga abone bo'lishni va yoqtirish knappasini bosishni unutmang. Ko'rishguncha omon bo'ling, xayr xo'sh.